Diqqat! O'zbekiston fuqarolarining barchasi endilikda 893 ming so'mdan oladi. Uni qanday olish mumkin? Batafsil videorolikda to'liq javob olasiz. O'zbekiston ayollari videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozroq like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat! Bola tug'ilganida beriladigan 893 ming so'm suyunchi pulini endilikda uyingizdan chiqmasdan olishingiz mumkin. Telefoningiz orqali App Store yoki Play Market orqali Xalq bankining xazna ilovasini yuklab oling. Ilovani oching, ijtimoiy xizmatlarni tanlang va suyunchi puli bo'limiga kirib kartangizni ulang. Agar kartangiz ulangan bo'lsa, pul avtomatik ravishda sizga tushirib beriladi. Eslatma: 2024-yil 1-apreldan boshlab birinchi farzand uchun barcha ayollar suyunchi puli oladi. Ikkinchi farzand uchun esa ijtimoiy himoya yagona reyestridan ro'yxatda bo'lgan bo'lsangiz pul olasiz. Suyunchi pulini bola tug'ilganidan boshlab 6 oy ichida olishingiz mumkin, deyiladi xabarda. Aziz do'stlar, xabarlarimiz keng tarqalib barchaga yetib borishligi uchun like bosib qo'yishni unutmang.